Assalomu alaykum. Yozgi sezonda mikrofon qildirmoqchi bo'lgan akalar, xo'jagalar, ukalar, birodarlar, mana xudo xolasa trenddagi fasonlarimizdan bittasi bu ham xudo xolasa. Fasonning eng zo'ri, modasi o'lmaydigani ham, modadan oshib ketmaydigan fason ham mana shu bo'ladi. Bu klassik variant, soddaroq, o'rtacharoq, lekin shuni ham samarizlarni ko'rsatmasdan, joy-joyiga graduslarni keltirib, pataloyda zo'r ko'rsatadigan narsalar hamma narsani burchaklarida, tarnovlarda ham, pataloylarda ham, aytaylik, mana tiyagalari hammasi xudo xolasa bu usta mahorati. Lekin fason bo'yicha gapiryapman hozir. Fasonda eng modasi o'lmaydigani mana shu fason bo'ladi. Men o'zimning shaxsiy fikrim. Xudo xolasa men o'zim uyimga hali tunigafon qildirganim yo'q. Tunigafon qildirmoqchi bo'lsam, xuddi shuni niyat qilib qo'yganman, qildirmoqchiman. O'zim shogirdlar bor, mana shogirdlar xudo xolasa qilib beradi. Mana afsinada nomerlarimizni qoldirganmiz. Telefon qilaverasizlar. Ko'ngildan ideal darajada chiqarib, 20 yillik tajribadan kelib chiqib, xohlagan fasoningiz, yaralmagan fasonni yaratib berasiz, yaratib qo'ldan kelgancha Allohning izni bilan, Alloh bergan hunarni, imkoniyatimizni ishga solib, xudo xolasa sizni ko'nglingizga chiroyli darajada yo'l topib, ideal darajada qilib beramiz. Pastga afisiniga nomerlarimizni qoldiramiz. Xudo xolasa, shu telefon bo'yicha aloqaga chiqsangiz, uyingizni go'zal darajada chiqarib berishga harakat qilamiz. Shu kungacha ko'plab son sanog'i yo'q, to'g'risi men sonini, kvadratni hisoblamayman. Ko'plab minglab insonlarni uyda shunaqa darajada tunikafonlarni qilib beramiz, Xudoga shukr. Hech kimni norozi ham qilmay chiqib ketamiz. Bizdan ham norozi bo'lib qolishmaydi uydagilar. Xudo xolasa hammaga abdushi chiroyli nastroy bosamiz.